Aziz kuzatuvchilarimiz, hozir sizlarga do'konimizga kelgan yozgi kilota shimlarimizni обзор ini qilib beramiz. Bu kilotimizni cho'ziluvchan, yumshoqqina, yozbop, razmerimiz 42 dan 42, 44, 46, 48, narxlarimiz 39 dollar. Bu shimimizni, kilota shimimizni yumshoqqina, cho'ziluvchan, большемерка bo'lamiz. Do'mboq opa singillarimiz uchun razmerlarimiz 50, 52, 54, 56, narxlari 40 dollar. Dalida brendidan shunaqa итальянский штапель shimimiz kiloti, bu ham kengina, yumshoqqina, yozbop, yonida lampas qilingan toshlar bilan, kristal toshlar bilan cho'ntaklari bor. Razmerlarimiz 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 51 dollar. Sariq rangdagi kilota shimimiz итальянский лён, cho'ntaklari bor, kengina, yoz mavsumi uchun juda qulay. Razmerlarimiz 38, 40, 42, 44, 46, narxlarimiz 30 dollar. Итальянский лён shimimizni shunaqa kilot varianti, qora rangi, o'zini cho'ntaklari bor, bog'ichlari, bellari rezinkada, kengina, yumshoqqina. Razmerlarimiz 38, 40, 42, 44, 46 ga ham keladi, narxlari 20 dollar.